mebel misol uchun olishadi, uyga borgandan keyin 100% tekshirib olishgandan keyin pulni berishadi ungacha. Lekin siz reklama qilib turib, mana shu mebelingizni boshqa joyda bundan arzon olib qo'ysa ham bo'lmaydi bu narsa. Yo, aytaman, agar mana sifat bo'yicha bizdan arzon olsa, biz tekinga beramiz. Ana, do'stlar. Gap. Shu gap. O'shaning uchun gazini bosib, kelaveringlar. Kelasan, lekin chiroyli izoh qoldirib qo'ying, bitta podpiska bilan like bosib qo'ying. Salom. Yaxshimi, sog'ingiz yaxshimi? Tuzukmi, charchamayapsizmi, kayfiyatlaringiz? Uni taqsangiz, qani bir yumshoq mebellar narxini tanishtirib chiqsak. Tanishtiramiz mana yumshoq mebellar, bomba skitkalarni boshlab yubordik, mana xudo xolasa. Bizlar endi jonli-jonli gapiramiz. Kaput, ha, bo'l, xudo xolasa. Kaput variantimiz yo tarafi sandiq, yo tarafi krat bo'lib chiqadi. O'ncha bo'lar joylar alishadi. Spinkalar mana bunaqa. O'zingizga moslab, bemalol dam oladigan qilib qilsa bo'ladi mana. Aha. 6 millionni sotganmiz, 4,5 million skitkaga qo'ydik. Aha, 4,5 million skitkasi. 4,5 million skitka, bomba. Mana. Yana bitta kravat ham bo'ladi mana, mexanizmli mana. Ishlashlari yaxshi, yumshoq mana, kirib chiqishlari. Purjina, bu ham purjina mana. Bu ham purjina, bemalol sakrasa, bemalol purjina qo'shib ketmaydi. Yo'q, purjina, purjina qo'lda to'qiladi. Tayyor purjina ishlatmaymiz hech qachon. Materiallari mo'yishi, ulaj narsasiz ketadi materiallar. 8 millionni sotganmiz, 6,5 millionni skitkaga qo'ydik. Navbatdagilar va bular haqida bitta ma'lumot bersak, mana bular ikkinchi variantlar, divanni o'zi bular mana. Telari sandu. Ikkinchi bo'ladi variant. Mana 1,5 million so'm sotganmiz, 2,5 million so'm skitkaga qo'ydik. Ana, gap. Skitkaga 2,5 million so'm. Navbatdagilari. Mana xolasi 3 taligi bor, bu ham xuddi mana shuning o'rtasi ikkinchi bo'ladi, 3 tali. 5 million sotganmiz, 3,5 million so'm qo'ydik. Skitga 3,5 million so'm. Aha. Mana bu modelimizda bor. Yong'oq oyoqlar, yong'oq materiallar, troitskiy material, mo'yishi, purjina artapet. Spinkasi aylanadi. Kengroq bo'ladi, bitta odam yotsa bo'ladi, ikkita pufiga bor. Ana. Narxi? 11 million so'm sotganmiz, 9,5 million so'm qo'ydik skitga. Ishlab chiqarish qayerda ekan? Ishlab chiqarish o'zimizdan, o'zimiz chiqaramiz. Stollari misol, 3,5 million sotganmiz, stollari. 2 metrlik stol. 2,5 million so'm qilib beramiz, komplekt mexki bilan qo'shib olasiz. 2,5 million. Mexki bilan qo'shib olasiz. Ana. Va navbatdagilari. Hop, ana keyingisi mana. Bu 10 million sotganmiz buni. Bu spinkalar aylamaydi, material troitskiy, oyoqlar yong'oq, 8,5 million so'm qo'ydik buni skitkaga. 8,5 million. 8,5 million so'm skitkaga. Purjina artapet, 22 pilot paraloni bor. Orqalari baquvvatdan ishlangan, yopilgan orqalari mana. Materialni o'zi emas orqalari. Bu material ekokojami? Yo'q, troitskiy material bu. Ha, troitskiy material. Material, material. Vlajni narsangiz ketadi, dov bo'lib qolsa, bemalol mazaq ishlatib, yuvib ishlatib turasiz. Stul uchun? Stolni 1 million 800 qilib beramiz komplekt. O'zi 2,5 million sotilgan stol. Ana. Endi bitta gapda. Hop. Misol uchun konkurensiya juda katta. Masalan, Abu Sahida hamma yerda mebel do'koni bor. Bor, bor. O'sha mebel do'konlarga qaraganda narxlar chiroyli bo'ladimi? Ha? Chiroyli narxlar qilib beramiz. Yana bor, bu boshqa do'konimizda ham bor mebellarimiz. Yo'q. Endi qarang do'stim. Bozorda konkurensiya juda ham katta-da. Hamma yerda mebel do'kon. Podpichlarim endi menga ishonib shu yerga keladigan bo'lsa, boshqa do'konga kirib sizlardan arzon ko'rib, yo'lmasa sifatli zo'rlarini ko'rib, endi sizga qaraganda sal arzonroq bo'lsa, o'sha bir xil tovar bo'ladi. To'g'ri. Xuddi mana shu tovar boshqa do'konda ham bo'lsa, u do'konda arzon bo'lib qolsa, ertaga keyin xurjidabzor siz arzon joydan chiqarib beribsiz, lekin ular qimmat sotyapti degan gap-so'zlar bo'lmaydimi? Bizda ham bor. Ya'ni boshqa do'konimiz bor, shovron qilganmiz, chiroyli, sifat arzonchi, sifati zo'r qilganmiz lekin. Narxlari arzon, sifati zo'r. Nech puldan boshlanadi? 6 milliondan boshlanadi Chester fasonlarimiz. Farqi nimada undan bundan? Farqi yo'q, unaqacha katta farq qilmaydi. Endi oyoqlarda farq qilishi mumkin, lochkalarda, materiallarda farq qiladi bo'ldi. Arzonlar qimmat varianti ham bor, arzon varianti ham bor. Shunaqa arzonchi varianti ham bor. Ha, bo'lmasa qolganlarni tanishtirib o'tsak, hozir orqa tomonga o'tamiz. Mana bu bor, kravat ham bo'ladi, tez chiqadi, kravati bor. Aha. Kravat bo'ladi, pufiga bor, spanik ishlar tez bo'ladi buni. Aha. Buni 8 million so'm qo'ydik buni skitkaga. 8 million so'm, mana. 8 million so'm. Materiallar mo'yishi. Har bir ranglari bor. Mana 11 million so'm mana mana modelimiz. Aha. 10 milliongacha tushirdik. Buni orqa do'konimiz yana arzonrog'i bor. Xuddi mana shu ko'rinish arzonchirog'i bor. Arzonchirog'i. Oyoqlarda farq qiladi. Bu do'stlar, mana katta do'konda bu yoqda mana kirish joyida bu yoqda mana shu eng zo'rlarni, navorotlarni terib orqa do'konga o'tamiz. Orqa tomonda ham qanday? Va bu tomonda ham narxlarni tanishtirib o'tamizmi? Bu tomondan ham narxlarni tanishtirib o'tamiz. Xo'p. Oshxona mebellar. Oshxona uchun qo'yiladiganlari? Yo, zalga bular ham, zalga mo'ljallangan. Razmeri 3.5, bular ham katta razmer. Aha. 3.5. Narxlari yaxshimi ekan? Yaxshi, zo'r. Ha? Nechta pul qilib berishdi, aka?
Kravat bo'ladi mana. Bu ham kravat bo'ladi mana bu modelimiz ham. Mana. O, kravat bo'ladigan. Turjina, bu ham turjina, bu taraf sandiq. Mhm. Sandiqda oddiy panel ishlatmaysiz, MDF. Ha, baqvat. Bemal olag'on narsa qo'ysangiz ko'tar. Razmerlarni aytib o'tsangiz? Razmer 3 ga 2.5. Joyi o'zgaradi. Qo'li chiqarib kirar ekan. Bemal joyini yuziga qarab, bemal moshlatib qo'ysangiz bo'ladi mana. Qo'llar hamlar innadiganlik mana. Qo'llar. Meni nomimga dog tushirma. O'zlari shotdalar. O'zini chetdi. Instagram, YouTube, TikTok. Xullas aytyapman-da, misol uchun mana konkurs hamma joyda katta. Men nomdan kelgan, misol uchun o'sha tovarni boshqa do'konda arzon olib qo'ymaydimi degan savolimga bular yo'q aka, unaqa narsa bo'lmaydi deganga ertam boshlaring bilan javob berasiz. Sifat bo'yicha agar bizdan arzonga olsa, biz tekinga berib yuboramiz. Ana. Sifat bo'yicha. Ichki ishlab chiqarish o'zimizda. O'zimizaniki, biz bilamiz-da. Turjina oladi. Ular rekan oddiy teragini ishlatadi. Ular rossiyska reka qo'yiladi. Ishlari pon 19 plus paralon qo'yiladi. Turjinalar qo'lda to'qiladi. Bozordagi bilan sifati farqi bor. Bozor ma'murisiga turjina qo'ymaydi ko'pchilik, mana hamimizga turjina qo'ymaymiz. Bunga ham turjina qo'yganmiz biz. Aha. Ichlari rossiyska reka ham yo'q aytganlarni. Matras farqi aka, matras. Shu. Do'stlar, ko'ringlar. Narxlar realni qo'ldan kelgancha arzon qilib beryapti, harakat qilyapti. Bu modellarimiz bor, toshbaqa model. Aha. Buni ham kiyot tarab sandiq, buni ham sandiqni tay MDFdan, baqvat, bemal aloqa narsa ko'taradi. Aha. 5.5 million so'm qo'ydik, bularni 6.5 million, 7 million sotganmiz bularni. 5.5 million qo'ydik skidga mana bularni. Ikki mana rasvetkalar bor ekan. Mana mana modelimiz bor keyin. Aha. Ispaniya ham bo'ladi mana hoz. Bu 2 kishilik spalniya ham bo'ladimi? Mana shuna qishlatsa bo'ladi spalniya mana. O'. Nech pul narxi mana shuni? Buni narximi? O'sh 7 million sotganmiz. 6 million so'm qilamiz buni. 6 million. Sandiq mana bu yog'i ham sandiq, uniki ham, bu yoq tarafi ham sandiq ochiladi. Sandiqlar ham buni ham MDF dan. Chiqib yotib, qishab-pishab qolmaydimi? Yo'q, yo'q, purjina mana bemalol. Mana. O. Mana. Va u qorasi ham bor ekan. Qora rangi bor xuddi mana shuni. Qora rangi bor ekan. Narxi bir xil. Narxlari bir xil. Zakazga qilib beramiz xohlagan ranglarda. Qilib beraveramiz zakazga. Endi orqaga o'tamizmi? Orqa do'konga o'tamiz. Ketdik bo'lmasa. Mana orqa tomonga, bu tomonga ketamiz. Mana Verona mebelda shunday chiqqan edi. Mana orqa tomonda, mana bizdan ham orqa tomoni. Va do'stlar, mana orqa do'konga keldik. Va qaysi birdan boshlaymiz? Xo'sh, mana mashinadan boshlaymiz, birinchi turganda. Aha. Ichkarida 11 millionlik degani bor qora. Aha. Mana xuddi o'sha modelimizdan, sifatlari hamma narsa bir xil. Oyoqlarda farq qiladi, asnamnoy bo'ldi. Mhm. Matralari ham troytski uni matralari, mo'yishi. Razmerlarni aytib o'ting va narxini. 3 ga 2.30, buni 8.5 million so'm qo'ydik skidkaga. 8.5 million. Buni ham orqalari ham yopilgan. Aha. Do'rsillab turadi. Ikkita pufiga bor komplektda. Aha. Stollarni kelishtirib beramiz endi. O'zi narxiga beramiz stollarni, iloji boricha mana. To'rt xil rangimiz bor hozir bunda. To'rt xil rang, mana shu rangidan, bu rangidan, sarg'ish rangi. Va bu rangidan. Bularni ham purjinalari baqvat, bemalol. Nech kilosiz? Bemalol ko'taraman. Mana 75 kilomi. 75 kilo. Ana. Sal yumshoq arzonroq deganlaringiz qaysi? Arzonroq mana mana ikkita modelimizdan qoldi hozir. Ikkita rangimizdan bor mana bular 6 million so'mdan mana bular. Bular 6 million so'm. Bularning oyoqlari MDF dan, bularning oyoqlari. Sal arzonroq chiqadi, lekin sifatli. Internetda ko'radi-yu 6 million, 5 milliondan. Soch mavni hozir narxini aytib 8 million desangiz, sizlar jinnimisizlar? 6 million turibdi internetda deganlar mana shularmi? Ha, mana mana shularda. Mana shular. Bu modeldan ham qilib beraveramiz 6 millionga. Prosta garantiyasini beramiz, bularga garantiya beramiz bularga. 3 yil garantiyamiz bor. Ha. Purjinalarga 3 yil. Bunga garantiya yo'q. Bunga garantiya bor. Yo'q, bunga ham garantiya bor. Bunga 1 yil. Agar ani narxini yana arzonroq so'raganlar uchun bo'lsa, misol uchun 4 million, 5 millionga Manchester modeli qilsa bo'ladi. Men garantiya bo'lmaydi, yo'q. Ishlatgan mahsulotiga qarab narx chiqaradi. Shunaqa, ichida farq qiladi. Endi ichlari rossiyski ekan-da. Purjina ortoped aytgandek, sifatlari yaxshi. Bu bular necha puldan? 6 milliondan bular. Bu ham 6 million-a, bu ham 6. Ikkita rangimiz qolgan hozir 6 millionligimizda. Skidkadan. Matrallar mo'y shu bilan, vlajlar siz ketadi matrallar. Ana. Keyin boshqa chorog'imiz bor. Mana ichkarida ko'rganmiz. Aha. 5.5 million so'm qilib beraman, mana 6 milliondan 5.5 million so'mdan qilib beraman skidkada. Razmerlarini ayting. 3 ga 2.20 razmeri. 3 ga 2.20. Dastavkamiz bor, lekin dastavkalar alohida hammasi. Alohida. Dastavka alohida. Va keyingisi. Agar misol uchun vodiyga ketadigan bo'lsa, mana bundan holda ketadi vodiyga. Bu ko'pga qilib jo'natamiz. Vodiyda o'zi mebel ko'pmi? Vodiyda ko'p, endi bizda boshqacha-da. Sifati yaxshi. Vodiydan zakaz qilamiz. Vodiy, yo vodiy
Osa vadiliydi bizden. Ayo, vadiliyle kim aldı mı? Ha, vadiliyle pastiyanı. Bizden alardı vadiliyle. Uzun mebelini, ana mahtamiydi vadiliyle keli bizdeki. Taşken'e kim kitadı? Taşken'e keli hap kitadı vadiliyle. 12 vola ayetki satken mi? Şüphe etkisi satamız 12 vola ayetki. Tacikistan keli aladı. Kazakistanlıyla keli aladı bizden. Bana bunlar? Bunlar 3.800.000'den bunlar. 3.800.000'den? Bir o taraf sandığı buladı. Bir o taraf kravat bulup çıkardı bir o tarafı. 3.800.000'den. Yani 6.500.000'sın bana. Kocu göğüşüydü metrallar bana. Neki metral? Muhişi metral. Vlajin dersi ketedi bunlar. Yırtılıp, sargayıp. Ya ona qabamaydı. Bunlar razmeri 330-230 bulan razmeri. Neçir hizmet qılabdı demeyi bunu sağlık için? 10 yıl innan hizmet izi qıladı. 10 yıl hizmet qıladı. Yani doğru yani 1 milyon 2 milyon sattıymış mı böyle? Klientlerin 1 milyon 2 milyon almaydı. Sağlık için 6 milyon 7 milyon atgenden 1-2 yıldan ki bunlar soğukası alam qıladı. Bu adam gibi. Zeyn o şalaya qarab, sıfattan otup, materialları gəmanı qılab, sıfattan ot qızgəmiz hamasını. Oo, bunlar bu çı? Bu ne? Bilmem 6.5 milyon biliyorum. Bilmem 6.5 milyondan. Yani toru 20'ye 2.20 razmerimiz var. 12 kişisi kadar benim alalım. 10 kişi. 12 kişisi kadar bana. Bu paralonluyken. 22 pilotis paralon koyuluyken. Materyallerim 10 kişi. Narkı? Bunun narkı 6.5 milyon. Şuna kadar trafı satıyamız. Kelişip veriyorum. Kelişip. Kelişip mi? 5 milyon 200 koyu varamız. 5 milyon 200. İşte rengimizden koyuyamın da ağız. Canım aslında 5 milyon 1 orası da. Kelişemiz 5 milyon 2 veriyoruz buna. Kevurusun. İyi bulaçım. Bu Belarus modeli bu ülkelerse. Bu yan kravat boları ya modeli. Bunu 9 milyon satıyamız bunu. Toru yamınız. Kitkiye koyduyum bunu. Bunu 1100 dolar satıyamız bunu. Kravat boları. 7 milyon sonu koyduyum bunu. Chrysler yan var bunu. 7 milyon ge? 7 milyon sonu koyduyum. Niye bir işin? Tergem tartıladın mı? Hı? Spani boları bile. Bir an spani boları. Haydi kutak yakışıca değil mi? Yanda boları. O az rengi fakat şuna kadar rengi var mı? Rengi fakat maşı var tayyor. Koyan renglerini kıberemiz. Kimgen benim olu açıp sakirese böyle ona. Ana. İkeyin, tak, soraganlarga. Hop. Tölüsüz mebel alıp geçse böyle. Tölüs mebel alıp geçse böyle. Bez peyni. Bez peyni. Peyni. Osa yani, kimden otup geçse peyni tokumaydı de. Kimde ki mebel alıp geçse böyle. Şunçalik ki pasportlarını beresler ve plastik atırlarını beresler. Ruasız, bez peyni, halol, nasi orkalı. Hohlagan mebellerini de kıberişadı. Albatta, like, patikse basıp, kuşu da zon abone keselerin. Dostlar. Ne dediniz dostlar? Bugünkü abzorum şunlardan ibaret edildi. Adres. Adres her daim Toshkent, Abu Sahi, yeni kurulan maçının röportajı, Verona Mebel Dokanı ki, Xurshid abzorum abone edip geliyor olsa, eğer bu adı buna daha sağol cevaplarınız olsa, hap akıllısı, sırası uzunma telefon kısalarınız. Hap akıllısınız, Xuda akıllısı. Şimdi bir kali numarla kep durup, vay, bırak nasasını cönet var, vay, ondak nasasını cönet var, deyin, ondak hangi numara bulmasın ki. Yok, bulmuydu. Tamam, maç, Mebel, sağ olsun. Alışadı, uyga borgandan keyin bu 100% tekshirib olishgandan keyin pulni berishadi ungacha. Keyin siz reklama qilib turib, mana shu mebelingizni boshqa joyda bundan arzon olib qo'ysa ham bo'lmaydi bu narsa. Yo'q, aytaman, agar mana sifat bo'yicha bizdan arzon olsa, biz tekinga beramiz. Ana, do'stlar. Shu gap. O'shaning uchun gazini bosib, kelaveringlar. Kelaveringlar, lekin chiroyli izoh qoldirib qo'ying, bitta podpiska bilan like bosib qo'yinglar. Bossangiz-a, gap yo'q. Bossang qo'lingiz dard ko'rmasin, yaxshini ko'rishuncha do'stlar. Sog' bo'linglar.